stiv jobs hozirgi kunda dunyoning eng kuchli ishlab chiqaruvchi kompaniyalaridan birining asoschisi uning muvaffaqiyatlari afsonaga aylandi u asrab olingan bola o'smirligida kollejda olti oy o'qigandan so'ng uni tashlab ketgan shunday bo'lsada do'stlarining yotoqxonasida polda yotib yurgan qornini to'ydirish uchun koca coladan bo'shagan idishlarni 5 sent evaziga yig'ib sotgan insondir bu inson apple va pixar animatsiya studiyasini tuzgan quyida uning o'n ikki muvaffaqiyatga erishish qoidasi keltirilgan marhamat tinglab bahramand bo'ling birinchisi sevimli ishing bilan shug'ullan haqqoniy harakat qil haqiqiy buyuk ishlar qilishning yagona yo'li bu sevimli ish bilan shug'ullanish ikkinchisi boshqacha bo'l boshqacha o'yla harbiy matros bo'lgandan ko'ra qaroqchi bo'lgan afzal uchinchisi qodir bo'lganingdan ko'ra yaxshiroq qil har qanday ishda işte imkoningdagidek muvaffaqiyatga erishishing mumkin uxlama muvaffaqiyat yanada kuchli muvaffaqiyatni olib keladi muvaffaqiyatlardan rohatlan mukammallashishni sevadigan insonlar bilan ishla to'rtinchisi svot tashxis o'tkaz yangi kompaniyang paydo bo'lsa oddiy qog'ozga uning kuchli va kuchsiz taraflarini yozib chiq kompaniyadan chirigan olmalarni chiqarib tashlashdan qo'rqma beshinchisi qarorlarni tezda qabul qil har safar yangi katta maqsadlarga intil tez va hal qiluvchi harakatlarni talab qiluvchi g'oyalar yig'indisini top va ushbu oynaga sakra eng qiyini birinchi qadam tashlash shunchaki birinchi qadam tashla hissiyotlaring va yuragingni shunga majbur qil oltinchisi kichigidan boshla lekin katta haqida orzu qil bir vaqtda ko'pgina ishlar bilan shug'ullanma boshida oddiy ko'p bo'lmagan ishlar bilan shug'ullan bosqichma bosqich qiyinlarga o'tib bor doimo kelajak haqida o'yla yettinchisi bozorda lider bo'lishga harakat qil foydalanmasang ham oldingda doimo eng so'nggi texnologiyalar tursin va nazorating ostida bo'lsin agar eng so'nggi versiyadagi texnologiya bo'lsa ham hech kim foydalanmasa ham undan foydalan standart ishlab chiqarishda ushbu texnologiyalardan birinchi bo'lib foydalan sakkizinchisi natijalarga erishishga diqqatingni qarat chunki ko'pgina odamlar sening ishingni natijasiga qarab baho berishadi sifat namunasi bo'l bir qancha odamlar ish borish jarayonini ko'rishni xohlashmaydi balki ishchilardan natijani kutishadi shuning uchun raqobatbardosh yutuqlaringni reklama qil ko'pchilik inson bu xususiyatlarni bilmasa mahsulotingni sotib olmaydi asosiy diqqatingni dizaynga qarat to'qqizinchisi har xil manbalar bilan ikki tomonlama aloqa o'rnatishga harakat qil har bir inson senga nimadir foydali narsani aytishi mumkin birinchi navbatda kim sening mahsulotingdan foydalansa o'shaning fikrini eshit o'ninchisi yangilik kirit aynan liderlar tashabbuskorligi bilan boshqalardan farq qilishadi ellik foiz vaqtingni yangi narsalar qilishga sarfla qolgan ellik foizini boshqa rahbarlar uchun qoldir vaqtingni ko'p sarflab qo'ymaslik uchun minglab g'oyalarga yo'q deyishni o'rgan haqiqiy muhim g'oyalarga diqqatingni qarat bu dunyoda yaxshi narsalarni yaratishga harakat qiluvchi insonlarni ishga ol innovatsion mahsulotlar yaratishga asoslangan korporativ madaniyatni hosil qil ko'pgina kompaniyalarda ko'plab ajoyib injenerlar va aqlli odamlar ishlashadi lekin ularni birlashtiruvchi kuch kerak bo'ladi o'n birinchisi xatolaringdan saboq chiqar ba'zida yangilik kiritib xato qilasan eng yaxshisi xatolaringni tan ol agar ushbu yangiliging boshi berk ko'chaga borib qolsa kuchingni boshqa innovatsiyalarni yaxshilashga yo'naltir o'n ikkinchisi muntazam o'rgan har doim bilish kerak bo'lgan yana bir narsa bo'ladi kompaniyangdan tashqaridagi boshqa odamlar bilan g'oyalaring bilan fikr almashib tur xaridorlaring raqobatchilaring va hamkorlaringdan o'rgan agar hamkoring odamlar bo'lsa ularni yomon ko'rsang ham yaxshi ko'rishni o'rgan ularni maqta va bundan foyda chiqar dushmanlaringni ochiq ammo halol tanqid qilishni o'rgan